kirma oshni suv chiqarmay qolib shu oxiriga kelganda suv chiqarmay qolib shu suv qolib ketadigan bo'lsa ko'p hollarda mana shu yerda filtri bo'ladi. O'zim aytgan instruksiyasi ham ko'rsatib qo'ygan. Mana shu shlenchasini olamiz. Nimasini chiqarib olamiz. Kuchidan suv bo'ladi ozgina. Suvni to'kib tashlagandan keyin bu narsa qulog'i bo'ladi. Bura chapga burasiz ochiladi. Mana shuni burab ochamiz. Ozgina suv chiqishi mumkin. Mana shu narsa filtr bo'ladi. Soch pochlar o'ralgan bo'lsa, jo'ntak bo'lgan tanga panga, kalit palit u bu narsa bo'lsa shu tiqilib qoladi. Ichida nasosi bor. Mana shudan o'tib ketadi. Shuni ko'rib, bir oyda bir marta tozalab turing. Keyin yopib qo'yamiz.